Tarih ulug' murabbiy. Ha, tarix otasi Gerodotning mazkur jumlalari ajdodlarga bo'lgan bizning qiziqishimizni ishtiyoq ila davom ettirishimizda muhim ahamiyat kasb etadi. Turfa olamning bugungi videoroligi O'rta Osiyo xalqlarining mard va jasur o'g'lonlaridan biri. Qolaversa, ochiq jangda Iskandar Zulqarnaynni, ya'ni Aleksandr Makedonskiyni mag'lub etgan yagona sarkarda Spitamen va uning ozodlik yo'lidagi kurash to'g'risida bo'ladi. Bugungi kunda Spitamen nomi juda katta hurmat ila tilga olinadi. O'zbekistonda Toshkent, Samarqand shaharlarida Spitamen nomi ko'chalarga berilgan. Tojikistonda Spitamen nomli tuman bilan birgalikda Sarkarda nomi bilan ataluvchi davlat ordeni ham ta'sis etilgan. Ayni damda ma'lumotlarni internetdan emas, maxsus oliygohlarga mo'ljallangan darsliklardan va qolaversa, tarix fanlari nomzodidan olganimizni eslatib o'tamiz. Kimdir Spitamen bizni qahramon demasligi uchun yana shuni ham aytishni istardikki, siz bilgan o'zbek, tojik, qozoq, qirg'iz, afg'on, qoraqalpoq kabi millatlar biz yaratayotgan davrda mavjud bo'lmagan. Biz bilgan millatlar 16. asrdan keyin paydo bo'lganini keyingi videoroliklarimizdan birida chuqurroq yoritishga va'da beramiz. Spitamen so'zi Aleksandr Makedonskiy uchun do'zaxni eslatgan. Eramizdan avvalgi 329-yilning bahorida Aleksandr Marokandni bosib olgach, shaharda bir garnizonni qoldirib Farg'ona vodiysi tomon yo'l oladi. Biroq shu paytda Zarafshon vodiysida qo'zg'olon ko'tariladi. 3 yil davom etgan qo'zg'olon markazi Sug'diyona shahri edi. Ko'p o'tmay Baktriya aholisi Sug'diklarga bosh qo'shadi. Aleksandr Makedonskiy yana o'zining asosiy kuchlarini Zarafshon vohasiga tashlashga majbur bo'ladi. Yunon Makedon islochilariga qarshi endi o'troq dehqon aholisi ham bosh ko'taradi. Xalqni qo'zg'olonga otlantirgan odam O'rta Osiyo xalqlari qadimgi dunyo tarixining chinakam qahramoni Spitamen edi. Iskandarning O'rta Osiyo xalqlarini Iron istilochilaridan ozod qilib, mustaqillik o'rnatish uchun emas, balki undan ham mashumroq asoratlarga solish uchun kelganligini Spitamen birinchilardan bo'lib tushunib yetgandi. Spitamen o'z atrofiga bir qancha qo'shin to'plab, Sug'diyonaning poytaxti Marokandga yo'l oladi. Bu yerlardagi qo'zg'olonni bostirish uchun Aleksandr Makedonskiy ko'z ko'rib quloq eshitmagan choralarni ko'radi. Jangda 8 mingdan ortiq shahar himoyachilari halok bo'ladi. Biroq qo'zg'olonchilar ayk tomonga chekinib, shaharni himoya qilishda davom etadi. Juda ko'p sa'y harakatlar va qurbonlar evaziga makedoniyaliklar himoyani yorib o'tishga va shahar aholisini bitta qo'ymay kirib tashlashga muvaffaq bo'ladilar. Shundan so'ng Aleksandr Sirdaryo bo'ylaridagi qo'zg'olonchilardan o'ch olishga kirishadi. Bu borada Spitamen qo'ygan pistirmaga duch keladi va butunlay yo'q qilib yuboriladi. Spitamen yana Marokandga qaytadi. Yuborgan qo'shinning mag'lubiyatga uchraganini eshitgan Aleksandr Makedonskiy Spitamen qo'shinni yanchib tashlash uchun shaxsan o'zi qo'shinga boshchilik qiladi. Yunonlarning katta kuch bilan yaqinlashib kelayotganidan xabar topgan Spitamen Marokand qamalini to'xtatib, sahro ichiga kirib yashirinadi. Mag'lubiyat alamiga chiday olmagan Aleksandr Sug'diyona aholisidan shafqatsizlarcha o'ch oladi. Ayni damda Yunon qo'shinlari ham juda katta talofat ko'radi. Eramizdan avvalgi 328-yilda Aleksandr Baktriyada qishni o'tkazgach, hal qiluvchi jangga tayyorlanadi. Qo'shinni to'ldiradi va shu bilan birga o'ziga ittifoqdoshlar qidiradi. Saklar va Xorazmliklarning sardori bilan muzokaralar olib boradi. Spitamen dushmanni bir kun ham o'z holiga qo'ymaydi. U uchkur otliq jangchilar bilan Aleksandr qo'shiniga qo'qqisdan hujum qilar va qaqshatqich zarbalar berar edi. Eramizdan avvalgi 328-yilning bahorida Aleksandr o'z qo'shinini 5 qismga bo'ladi va Sug'diyonaning u chekkasidan bu chekkasigacha yurib o'tib, 120 mingdan ortiq mahalliy aholini yostig'ini quritadi. Eramizdan avvalgi 328-yilning kuzida esa Spitamen bilan so'nggi jang bo'lib o'tadi. Bu jangda har ikki tomon ham juda katta talofat ko'radi. Spitamen yana sahro bag'riga yashirinadi. U yerdagi ko'chmanchi qabilalarning sardorlari xiyonatkorona hujum qilib, Spitamenni kallasini olib Aleksandrga yuboradilar. Qadimgi grek muarrixi Arrian ushbu voqeani shunday yozadi. O'zlaridan xavfni bartaraf etish uchun Spitamenga ko'chmanchi qabilalar xiyonat qilishdi. Agar ular o'ldirmaganida Aleksandr Spitamenni hali beri yenga olmas edi. Shu tarzda nafaqat Aleksandrni, balki butun Yunon davlatini larzaga keltirgan Spitamen qo'zg'oloni bostirildi.
Biroq Aleksandr Makedonskiy uchun bu ulkan mag'lubiyat bilan barobar edi. U Sirdaryogacha yetib borgandan keyin o'z qo'shinini va yengilmas sarkarda degan obro'yidan mahrum bo'lishini o'ylab, saklar bilan olishga jur'at eta olmadi. Unga O'rta Osiyo xalqlari bo'ysunmadi, aniqrog'i egilmadi. Buning uchun Aleksandr mulkdorlarga bo'lgan munosabatini ham, xalqqa bo'lgan munosabatini ham o'zgartirib ko'rdi. Hatto shu davrdagi mahalliy xalq vakillaridan biri Rukshona Rakshanak ismli qizga uylanib ham ko'radi. Bu ham mahalliy xalqni unga bo'lgan nafratini yumshata olmadi. Shundan keyin Aleksandr Makedonskiy o'ziga kuchsizroq raqib qidira boshlaydi va eramizdan avvalgi 327-yilning yozida o'z qo'shinini Hindiston tomonga yo'naltirib, O'rta Osiyodan qadamini uzadi.